Taqdir ming kuylarga solar nachora. Deyishar odamlar oqni ham qora, alamdan yuragim bo'lsa-da pora. Hali buyuk inson bo'laman, ona. Taqdirim boshimga g'avvos solsa ham, boshimni egmasman ko'zda bo'lsin ham. Bugun hech nimam yo'q, hech kim bo'lsam ham, hali buyuk inson bo'laman, ona. Qadr qimmatimni so'rab olmayman, saxovat hamrohim xasis bo'lmayman. Birovni haqqini talab qilmayman, hali buyuk inson bo'laman, ona. Taqdir zarbasidan birma-bir o'tib, gohida shodlanib, gohi g'am yutib va oxiri so'ngida manzilga yetib, hali buyuk inson bo'laman, ona. Balki biroz chalg'ib ketdim adashib, o'zga bir yurtlarda yuribman sang'ib, hali kunlar o'tar, o'sha kun kelib, hali buyuk inson bo'laman, ona. Ko'rasiz, ko'rasiz, kiyimimda gard ko'rinmaydi, ma'yus ko'zlarimda dard ko'rinmaydi. Menga siz kuyasiz, hech kim kuymaydi. Hali buyuk inson bo'laman, ona. Ey mening munisim, mehri daryoyim, orzulari osmon mening dunyoyim, doim omon bo'ling, baxtimga doim. Hali buyuk inson bo'laman, ona.